Xotin, nimang turdimi? Nima? Ha, nimang borki, shu turdimi deyapman. Nima, tushuntirib gapiring, nimani malamasdan. U yerda yotibdi-ku nimang. Ana shu turdimi deyapman, ana. O'g'limmi? Ha, ana shu turdimi deyapman. Siz hali uyda yotibdi. Bo'ldi, bor, chaqirib chiq. Hamsoyangga borish kerak. Assalomu alaykum, kelin, yaxshimisiz? Nimangiz yaxshimi? Tushunmadim. Nima, nima ishing bor sani? Manga qarang, eringiz yaxshimi deb so'rayaptilar, ibi. Shuni so'rasa bo'ladi-ku. Kim? Nima kelanding, Ismat? Shu o'g'lim nimangni ko'rib qolibdi. Bir kayf kelgan, bir bersang shu nimang o'ynasa. Ana. Nima kayf ketdi? Ha? Halol, tarvuz to'p deysiz. Ha, shu ana shu futbol o'ynamoqchi bachalar bilan. Shunday demaysanmi? Hay, olaversin, o'ynasin. Man to'g'ri gapirsang bo'ladi shuni, Ismat. Endi siz amakini to'g'ri tushunmang. Bilasizki, dadam so'z boyligi kam. Shuni nima deyaveradilar-da. Ha. Busi kapak. Ana hozir xotining ko'rdim, nimasi yomon katta ekan. Tushunmadim. Nima deysan sen, Ismat? San og'zingga qarab gapir. Manga qarang, darrov xotiningiz dadam urdi, qo'li katta ekan debdilar. Ha, shuni to'g'ri aytsang bo'lmaymi? Mayli, sog' bo'ling. Davay. Nima? Xotining ayt. Nimasini yopib qo'ysin. Uydan qaytan hammasi qarab o'tyapti. Nimani? Ayt. Darvozangizni aytibdilar. Ha. Ha. Sog' bo'linglar. Shu Ismatni bir kun bittasi tilini qoparib oladi-da.